Zilol darchasiga kirish bo'lsa, mana bu esa Chashma darchasiga kirish. Xo'p, hozir ruxsatni olib kirdik. Asosan yozda, yozgi mavsumda odam ko'p bo'ladi. Hozir bu yerlarni ham bir manzaralarini bir namoyish etamiz. Xudoning qudrati bilan mana shu suv bugunni o'zida kelgan paytimizda loyqa edi, keyin bir tiniqlashdi, undan keyin yana bitta loyqalashtirib mana yana hozir tiniq holatga keldi. Hozir yomg'ir boshladi. Xudoning qudratiga qoyil qolish kerakki, mana shu barglar ham mana pastlari sarg'ayib, tevasida yashillik hali ham bor. Havo tozaligida mana daraxtlar ham juda katta bo'lib o'sadi. Mana hozir qanchalik kattaligini oldiga borib ko'rsataman. Daraxt qanchalik kattaligini mana sizlarga namoyish etaman. Juda ham chiroyli ko'rinishda. Ana shunday katta daraxtlarni mana kesilgan holatini mana ko'rsatib o'tyapman. Havo tozaligini hisoblagan juda katta bo'lib o'sarkan. Voh. Yomg'ir kuchayapti. To'l tarafga qoya. Sohmardonda juda ham dachalar ko'p. Har bittasini birdaniga tasvirga olishga hech qachon ulgurmaymiz. Shuningdek, mana bu joylar ham juda ham bir chiroyli yangi uslubda bo'libdi. Soyda mana buralib oqiladigan joy ekan. Yomg'ir mana avjiga chiqdi.
nomi qudrat bilan mana quyosh ham chiqishni boshladi. Juda bir qiziqarli holatda Shahmardonda mana shu bir pasta mana qora bulut kelib turib yomg'ir yog'ishi-yu bir pasta yana havo ochilib quyosh chiqishi bir xudoyona bir mo'jizasi. Mana bu binoni ham mana havo ochiqlik paytida bir tasvirga olgim keldi yana. Juda chiroyli ko'rinishda. Mana bu manzaraga e'tibor bering. Bu yerda yashillik, sariqlik va qizillik bajarda. Ko'rinishi ham nihoyatda go'zal. Yashillik, oltin svetda sariqlik va qizillik. Juda ham chiroyli, go'zal manzara.